Yunusobod tumanida yashovchi fuqaro Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi 102 raqamiga ariza bilan murojaat qilib, unda shu yilning 18-iyul kuni 18:00 o'ziga tegishli bo'lgan tamaddixonasida o'tirgan vaqtda Lacetti rusumli transport vositasi noma'lum shaxslar tomonidan o'g'irlab ketilganligini aytib, ushbu holat yuzasidan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida 102 ga murojaat qilgan fuqaro yolg'on xabar berganligi ma'lum bo'ldi. Ya'ni ushbu shaxs oshxonasiga mijoz sifatida kelgan 2 nafar fuqaro hisobni to'lamasdan ketganligi uchun ulardan pullarni olish maqsadida fuqarolardan birining boshqaruvida bo'lgan Lacetti rusumli transport vositasini go'yoki o'zining mashinasi ekanligini aytib xabar berganligi aniqlandi. Voqea joyidagi kuzatuv kameralaridan transport vositasini mijozning o'zi boshqarib kelganligi va boshqarib ketganligi holati aks etgan video tasvirlar bayonnoma orqali olingan. Mazkur holat yuzasidan Davlatobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 237 moddasi 2 qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borildi. Jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari yakunlanib, tegishli sudlov organiga yuborildi. 102 qisqa raqamiga afsuski bunday yolg'on asossiz xabarlar juda ko'plab kelib tushadi. Yolg'on xabarlar bilan xodimlarining vaqtini olayotgan kimsalar aloqani band qilishlari ortidan boshqa fuqarolarga ham jabr qilishlari mumkinligini nahot o'ylab ko'rishmasa, unutmang, yolg'on xabar jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi.